Amerika ovozi radiosining kundalik dasturi. O'zbekistondagi bugungi vaziyat, Markaziy Osiyo hayoti, dunyo xabarlari, xalqaro jarayonlar, tahliliy suhbatlar, siyosiy ijtimoiy mazmundagi qizg'in munozaralar. Toshkent vaqti bilan kechki 8:00 da. 19, 25, 31 va 41 metr qisqa to'lqinlarda. Amerika ovozi radiosi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari telejurnali Sun'iy yo'ldosh orqali Aziyasat 3 si to'lqini 370 kanalda dushanba kunlari Toshkent vaqti bilan 15:30 va 19:30 da. O'shda Keremet televideniyasida 18:30 da. Mozori Sharifda 15:00 va 19:00 da. Jahon bo'ylab 10:30 va 14:30 da. Shuningdek, har kuni 340 kanalda 17:30 da. Yakshanbadan payshanbaga qadar 19:30 da. Yoki internetda istalgan paytda. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerikada xayriya va mehr oqibat. GPS dehqonlar ishini osonlashtiryapti. Washingtondagi azim madaniy dargoh. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Xayriya bu jamiyat hayotining ajralmas qismi. Dunyoda eng saxiy davlat hisoblanadi Amerika. Undan keyingi o'rinlarni Avstraliya, Yangi Zelandiya va Britaniya egallaydi. Boshqa bir izlanishga ko'ra esa, masalan, 2010-yilda Qo'shma Shtatlarda berilgan xayr sadaqaning 73% oddiy fuqarolar karmonidan chiqqan. 200 milliard dollardan oshiq pul. Xo'sh, amerikaliklar nega bunday xotamtoy? Seshanba kunduz Virginiya shtati Aleksandriya shahridagi xayriya tashkiloti yonida mashinalar tizilib turibdi. Mariya va Ingrid keraksiz buyumlarni topshiryapti. Kiyimlarimiz juda ko'p, 1-2 kiyib keyin esdan chiqib ketadi. Tashlab yubormayman-ku, haqiqatan ko'rinishi juda yaxshi, sifatli. Boshqalar bemalol kiyishi mumkin. Uyda keraksiz narsalar ko'payib ketgani uchun ham olib keldik. Ikkinchidan odamlarga foydasi tegishi mumkin. Eugenius Downey xayriya armiyasi deyishlaydi. U bizga ishxonasini, bo'limlarni erinmasdan birma-bir ko'rsatadi. Chamasi 10 kun oldin vertolyot qoldirib ketishdi. Bunaqa olijanoblikni ko'rmaganman. Yaxshi ishlab turgan, propeller, motori bor, uzoqdan boshqariladigan kattakon vertolyot. Nega odamlar saxovat qiladi? Sabablardan biri xayriya bergan odam kamroq soliq to'laydi. Lekin mutaxassislar dediki, asosiy sabab u emas. Avvalo, Amerika xalqi rosti bilan madad bergisi, ehtiyojmand insonlarni qo'llab-quvvatlagisi keladi. Xayriya tashkilot xodimi George Hudning aytishicha, olijanoblik Amerika madaniyatida chuqur ildiz otgan. Xayriya tashkilotlari va dasturlari yordamida tabiati, xohishlari o'xshash insonlar birlashadi. Aleksandriyadan Tatiana Varoshka, Vashingtondan Nasiba Tohir.